Milli barçamızını birleştiruvchi tariflar. Yangi imkoniyatlar, yangi yangi tong. Hayajon titratar yurak urar bor. Qara qancha qalblar umidga to'la. Artist sizga boqar orzularina. Ustozlar cho'r bo'lgan noladir artist. Yarangli ovozga choradir artist. San'at yo'llaridan boradi artist. Doimo e'tiborda qoladi artist. Kel biz bilan kuylab-kuylab, kelajagi o'ylab-o'ylab. Qani qanotlaringni yoz, baland cho'qqilarda qil parvo. Ezler, kalplerde ezgülük dolup taşar. Yıldızlı asmanda parlaydı artist, artist. Ustozlar cho'r bo'lgan noladır artist. Jarangli ovozga choradır artist. San'at yo'llaridan boradı artist. Doimo e'tiborla qoladı artist. Kimiz bilan kuylab-kuylab, kelajagi o'yla. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugun sizlar bilan artist loyihasining 2-chi mavsumida ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugungi ko'rsatuvimizda 2-chi guruh 25 nafar ishtirokchilari tomonidan tayyorlangan ijodiy namunalarini birgalikda eshitamiz. Eshitamiz va albatta baho beramiz. Ko'rsatuvimiz hamkori Uztelecom milliy operatori. Ko'rsatuvimizga start berishdan avval ijozatingiz bilan hayat a'zolari bilan sizlarni tanishtirib o'tsam. Elimiz suygan san'atkor, ustozzoda, xonanda, o'zbek estradasining yulduzi Ozodaxon Nursaidova. O'zbek estradasining yulduzi doim xushchaqchaq, latofatli Munisa Rizayeva. Qadirdon do'stim, ajoyib iste'dod, ajoyib ovoz sohibi O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Jenizbek Piyazov. Hammadan go'zalsan sen oqli bosta. Ya jon da to'g'onlar xavfasta. Ayt bu tush mi yo'ngan? Nahot senga erishdim mening baxtim. Ey aqldim. Kurashaylik biz birga, bizning ertagimizda. Do'st dushman ichida. Kimmiz oxirgacha, men so'nggi nafasgacha, to'g'rilmachatguncha, yaxshi yo'l.
sen mi yanımda? Ahmetten güzel sensin aklı basta. Ya canlı duygun neler havasta. Bu düşmüyor gem. Ağaçın gerişte minin baktın. Aklımdan kila şeylik biz birga. Bizim ertagimizda östü düşman içida. İkimiz oğır geçe. En son gün nefes geçe. Doğulmacat günce. Yaxşı yomun kunumda. Bulasam o yanımda. Gel yaşaylı biz birge. Bizning ertagimizda dostu düşman içida. İkimiz oxirgacha. En songa nafasgacha. To'g'rilmajat kuncha. Yaxshi yomon kunimda. Bo'lasanmi yonimda. Assalomu alaykum. Mani ismim Abduboriy, Toshkent shahridan 20 yoshdaman. Assalomu alaykum. Qayerda o'qiysiz? Institutga topshirmaganman, estrada sirkovoy bitirganman. Mhm. 20 yosh. Shumi sizning yo'nalish? Joni, Jahalib, Navoiy, Hamali Navoiy, a? TikTok style. Omad sizga, menga yoqdi, rahmat. Rahmat katta. Kayfiyat zor mu? Zor, a'lo darajada, rahmat. Men eshitdim, menga yoqdi. O'zingizgacha? O'zimga oxirida ozgina hayajonlanganim uchun sal ovozim titradi. Harakat qilamiz buni yaxshiroq. Sahar sendan umidlarim ko'p. Sahar mensiz o'tib ketmagin. Sening oppoq yorqin beg'ubor. Ko'zlaringga hali to'ymadim. Anduhlardan qarodir tunlar. Oqibatsiz o'tadi kunlar. Faqat seni eslamoq yaxshi. Sen taskinsan umrimning naqshi. Dardlarimni senga bermasman. Men zaminda endi qolmasman. Meni ko'zlaringda olib ket. U bezavol makoningga end. Meni ko'zlaringda olib ket. U bezavol makoningga end. Sahar sendan umidlarim ko'p. Assalomu alaykum. Mani ismim Turdiqulov Hamidulla. Men Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanidanman. Hamidulla, juda ham chiroyli ijro etdingiz. Hozir menga Anvar akamiz esimga tushib ketdi. Chiroyli, toza. Endi ozgina mana bir iltimosim. Mana shu sahnaga chiqqan paytda men bunaqa qilib obraz berardim-da oldin. Keyin ustozim meni bundoq katta remenni olib urardi keyin. Nimaga desam, sen obrazda chiroyli bermayapsan. Chiroyli emas, xunuk ko'rinyapti sahnadan, buyog'idan deb keyin videoga tushirib, keyin menga ko'rsatgan.
ovoz chiroyli, tembralni qo'shiq ham tushgan, lekin ozgina mana shu sahna madaniyati turishlari ozgina ishlansa nur ustiga ona nur bo'ladi. Sizga katta rahmat, omad tilaymiz. Rahmat. Rahmat sizga. And I am telling you, I'm not going. You're the best man I'll ever know. There's no way I can ever know. No, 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 no way I'm leaving without you. I don't leave it without you. I don't wanna be free. I'm staying, I'm staying. And you, you're gonna love me. Bunaqa proyektda to'g'risi birinchi marta qatnashishim. O'shanga sahnaga chiqib borishlarimdan oyoqlarim qaltirab, sekin tura olishimgacha shu xayolimda bo'lib turdi. Lekin ustozlarimiz yaxshi fikr bildirdilar. O'ylayman, hammasi yaxshi bo'ladi. You own my whole broken owl. Step by the rivers, push, strike and kill. I'm not gonna leave you, just no way, away. And I am telling you, I'm not going. You the best man Sevara, Buxoro viloyati, 23 yosh. Mamurzan, tonikada ozgina tushunmay qoldim. Nimada aytdingiz hozir? Tonalist kaka? Shundayim. Tonikaga kelgan notaga tushunmay qoldik. Biz ozgina sporlashdik. Siz tonikada aytdingizmi, tonalist yoki boshqa bir boshqa tonalistdan aytdingizmi? Xullas, biz hozir sporlashib o'tirdik. Tushunmay qoldim. Musiqa bir tonalistda, siz umuman boshqa tonalistda aytdingiz nimaga? Это так задумано или anaqa bo'ldimi? O'zi musiqa. Hayajon bilan. Endi qarang, yoshingiz nechida, qayerda o'qiysiz? 23 konservatoriyada. Chuta tonalist boshqaga o'xshayapti nazarimda, deb repetitsiya qildingizmi? Ha. Obязательно. Boshqa shirat bering. Sog'inchim o'zing jonim bo'lasanmi, mehrim senda jonim sezasanmi, seni ko'rgim keladi dunyoda, yakka o'zimnikidagim keladi, to'r qadam qoladi yetishga senga, to'r qadam qoladi yetishga menga, lekin chekinamiz nega orqaga, qo'rqamizmi baxtli bo'lishga. Nega ishonmayman o'zimga? Nega ishonmaysan o'zingga? Axir balki bu taqdir. Taqdir balki bu axir. Rahmat, salomat bo'ling. Hammasi zo'r bo'ldimi? Ta, yaxshi bo'ldi. Yaxshimi, zo'rmi? Zo'r. Zo'r faqat ustozlar tonalistda aytmading deyishdi. Shunga o'zim ham ikkilanib qoldim, lekin menimcha tonalistda aytdim. Nariyas
Assalomu alaykum. İsmim Bahodir Baxtiyor. 24 yosh, Toshkent shahar. Baxtiyor juda ham chiroyli ijro bo'ldi. Ko'rinib turibdi, lekin ozgina ko'proq ishlab borgansiz, ovoz ozgina charchab qo'ygan. Steinfront Rahmat. Omad tilaymiz. O'tsangiz. Rahmat, katta rahmat. Nega chaman istamas yanto, sahrosidan kelmaydi biri. Axir qumsar yongan shu ovlo, ne qilsa ham uning vatani. Nega chaman istamas yanto, sahrosidan kelmaydi biri. Axir qumsar yongan shu ovlo, ne qilsa ham uning vatani. Shu bir yantoqchalik bo'lmasam, bolam dema vatanim meni. Shu bir yantoqchalik bo'lmasam, bolam dema vatanim meni. Beshigimsan allalar aytgan, eshigimsan kuzatib kutgan. Beshigimsan allalar aytgan, eshigimsan kuzatib kutgan. Har balodan avayla basrab, erkalatib kaftida tutgan. Har balodan avayla basrab, erkalatib kaftida tutgan. Xizmatingda turmasam seni, bolam dema vatanim meni. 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 Hissiyotlar qanaqa? Konkurs o'z maromida juda ham qiziq kechmoqda. Biz o'zga kelayotgan yoshlarga juda ham katta kuch, imkoniyatlar yaratib bermoqda. Albatta biz bundan to'g'ri foydalanamiz va shu bu konkurslar ko'p payishini xohlaymiz va nasib bo'lsa yaxshi ijod namunalarini bundan ham ko'proq shu xalqimizga ko'rsatishga harakat qilamiz. Faxrim mening, sas maqomlaring, chorgohlaring, sarobarlaring. Savlatiga dunyo bosh ekkan Samarqandu. Profi Shohjahon, Samarqand viloyati. Yoshim 18. Qayerda o'qiysiz? San'at va madaniyat kollejida.
Doğrusunu etsem, sizge taloqlı joy yok. Az gene hozir eşitdim. O'zi bu müzikani tayinlamagan boshqa boshqa müzikaga o'zgartirgani. Gap bunda emas, ukajon. Bu yer professional konkursdi. Maktab o'quvchilarini eshitganday bo'lyapmiz hozir. Xafa bo'lmang, juda ham ijro yomon. Men agar to'g'risi zo'rg'a eshitib o'tirdim, bu maktab emasdi. Juda ham yomon. Juda ham yomon. Ayniqsa ashula. Vatanım degan ashula men uchun ham juda ham bu juda katta qadamdi buni qarshiligi. Etish so'zlarni eshitasizmisiz o'zi? Aytayotgandingiz. Lekin bu muzikaga tayyorlanmagan mama go'zal hayot degan nimaga u ashulani aytmadingiz? Nimaga vatanim aytdingiz? Ukajon, siz bitta hozir ashul haqida gap ketmayapti. Hech qachon siz fikr eshitdingizmi? Siz o'sha fikrdan to'g'ri xulosa qilishni o'rganing. Siz ovozingizda musiqa hech narsa sezmadim men. Adashib kelgandaysiz, nazarda. Hali bor konkurs uchun. Ozgina shug'lansangiz yaxshi bo'lib ketadi. Rahmat. Nigadir aynan Ozoda Nurshayidova sizga sal ozginroq, qattiqroq gapirib yubordi. Lekin ko'ngilni cho'ktirmaymiz, keyingi mavsumda qatnashishga harakat qilamiz endi. Gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqa bo'lishi kerak, albatta. Assalomu alaykum. Jo'rayeva Dilfuza. Namangan viloyati 23 yosh. Assalomu alaykum. Mana juda ham ko'p kuzataman. Har xil insonlarni ko'p odamlar yozadi menga Instagramda yozishadi. Unisapa qana qilib mana shu sahnaga chiqib ashli etsamchi, yulduz bo'lmoqchiman. Juda ham ko'p odamlarni xatosi bilasizmi nima? Yo'nalish. Yo'nalish tanlash bu juda ham oson emas, juda ham qiyin. Bilaman, har bitta inson o'ziga ishonadi, men zo'rman deydi, men udaliman deydi. Mana Osipam bilan men ustoz deyman negaki, chunki orzu qilardim. Mana Osipamni yo'nalishda ashli etishni orzu qilardim. Bir marta studiyaga bordim. Osipani yoniga, Osipa iltimos menga ashli yoz bering. Aytmoqchiman, shunaqa aytmoqchiman, men sizni sevaman, men sizga shukrman. Vy moy kumir, ana moy kumir. Приехала на студию, shumlam aytdik. Qaradim, Osipa dedim. Menga emas dedim. Mana shu yo'nalish bu meni yo'nalishim emas. Shu uchun har bitta san'atkor, ijodkor yo'nalish tanlaganda xato qilish kerak emas. Chunki bir marta xato qilsangiz, hech qachon sizni mana shu insonlar, mana shu xalq sizni hech qachon kechirmaydi. Aytadiku, ana ko'rpangga qarab oyog'ingni uzat. Pravilno-da, ustoz? Shu uchun sizga ham tavsiya. Siz o'zingizni yo'nalishni toping va shu yo'nalishda keting. Salomat bo'ling, rahmat. Sinim, nimaga o'zbekcha ashula aytmayapsizlar? Faqat Yevropa nimaga o'zbekcha ashulalar yo'q? Sizlarni tushunyapman, hozir chiqib men o'zimni vokal texnikamni ko'rsatamandir sizlar balki. Lekin bu xato. Biz O'zbekistonda yashayapmiz-da. Bu narsani unutmaslik kerak. Bu qilinayotgan konkurslar, mana shuncha harakat O'zbekiston madaniyatini, O'zbekiston estradasini ko'tarish uchun qilinyapti. Xohlasanglar bizning klassikamizga, xohlasanglar ariyalarimizga yoki bir qayta ishlashinglar mumkinidir, lekin hamma chetilcha aytyapti, ham boshqa tilda. Eshitilganda g'alati eshitilyapti to'g'risi. Birorta odam chiqib o'zbek estradasini aytgani yo'q-da. Endi ustoz uzr, lekin bugungi kunda bilasiz, trend degan narsa bor. Masalan, hech kim xafa qilgim kelmayapti, lekin bugungi kunda kim trendda?
yoshlarimiz nimani tanlaydi? Bu ham katta gapdi. Masalan, bizani yoshlarimiz mana men juda ham ko'p operalarga boraman, baletga boraman, teatrlarga boraman. Ko'rgim keladi, lekin hamma emasdi. Bizani yoshlarimiz bugun kunda nimani tanlashadi? Trenddagi narsani tanlashadi. Zamonning talabi shu. Lekin Whitney Houston emasdi. Notani olish bor va uni yetkazish bor-da. Olib o'tib ketish juda ham oson, lekin uni ushlattirish, uni ana u yurak to'riga yetkazib borish juda ham qiyin masala. Hozir siz buradi olyapsiz, lekin yetkazib ushlab bo'ynidan buqmayapsiz-da o'sha notani. O'shaning uchun ozgina yana ham dixaniya bilan ovozda ishlasangiz, bu qo'shiq imkoniyat darajangiz yetish kerak-da gapingiz bo'ldim. Imkoniyat darajangiz yetsa chiqib qopillatsangiz, aytasizki, men shu tarafdan ustunman. Men chiqib o'zimni ko'rsata olaman. Bari imkoniyatlarni bilish ham katta mahoratda. O'shaning uchun ijro yomon emas, lekin bundan ham yaxshi bo'lishi mumkin edi. Shamollaganman, men bor o'zim. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. It's not the words. Hold my hand. And not the words. Baby, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. It's not the words. Hold my hand. And not the words. I love you. Qali o'zingizga ma'qul bo'ldimi? Yo'q. Sabab? Whitney Houston'dan o'tkazib eta olmadim. Xarakterga Whitney Houston'dan o'tkazib qalib endi vaqt bor oldinda xudo xolasa. Xo'p, nima deyishdi hakam a'zolari? Sizni yo'nalishingiz boshqacharoq. Boshqa yo'nalishda aytsangiz, menimcha yaxshiroq bo'ladi. Whitney Houston'dan emas. Demak, bu gal nimadir o'xshamay qoldi. Ha, shunaqa aksiga olib shamollaganim uchun juda ham qiynalib etdim, to'g'risi. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. It's not the words. Please be true. Это было единственное вот это место, you. Вот это было самое крутое. Всё исполнение. Спасибо. Я из Каракалпакстана. Видно. Город Нукус. Добро пожаловать в Ташкент. Как вам здесь? Супер. Нравится? Мамамби, қараз, азыр устан алдын айтып қалды ғой. Бір өзбекше затларымыз болмаса болмайды деді. Ассаламу алейкум, жеңіс аға, қалайсыз? Алейкум ассалам. Қажыдарға ма бір затты айтпыш, азырда апаңа бар ма? Васихасы бар әнді, айқан менге яр әнді. Майсара хан аштамылап, шутыны менге зар әнді, шутыны менге зар әнді. Васихасы бар әнді, айқан менге яр әнді. Майсара хан аштамылап, шутыны менге зар әнді, шутыны менге зар әнді. Алин мұладыз кәлетна, кәміліп күрін қамиянна,
Emberi ham yanna almay koyun cananna Can almay koyun cananna Ayhan ile her tunda Hozir aytamanki, hozir hamma siz tanishingiz bo'ladi deb tursam, yo'q, baribir tegib baqvat ekan baribir. Maman bir juda yaxshi dovusqa iyi, lirik bariton, ha? Lirik bariton. Katta rahmat, juda ham chiroyli ijro uchun. Sog' bo'ling. Спасибо большое. Голос. Мой отец заслуженный артист Каракалпакстана, Республики Каракалпакстана. Так с детства он мой кумир. Вернись, был короткий путь Любви, непростая суть Непростая суть Непростая суть А может, ночь не торопи И все сначала повтори Нам все сначала повтори О, как мне быть Как быть Ахмат Assalomu alaykum, avvalambor, ismim Asadbek, familiyam Toshpo'lat. Namangan viloyatidan tashrif buyurdim, yoshim 21 da. Juda ham chiroyli ijro bo'ldi, lekin menga ozgina ovoz postanovkasi yoqmadi. Hozir mana bitta shularni o'zida tomirlaringiz chiqib, a deb qiynalib qoldingiz-da, vroyde qiynal degan qo'shiq. Deb aytdi shu sabr. Ozgina ustoz qornim ochib qolgan sabab. Ha, to'g'risi. Asadbek, sizga omad tilaymiz. Yo'nalish zo'r, ozgina faqat vokal bilan shug'ullanib, nafasga ishlasangiz, ovoz konkretni ta'z ketsa, rahmat ustoz. Xudo xolasa yo'lingiz neobichni. Shuning uchun sizga faqatgina omad tilaymiz. Katta rahmat ustoz. Baby, be so good. Baby, be so good.
Спасибо большое. Я на английском, стас, кечерин. Нет. Уйти таныстырить зор гэп бар. Ассаламу алейкум. Джалал Абдулшот, Ташкент шахры. Торсы, единственный бизаны джудеям кафеатым из котардис, лекин. Манам сленны курып кафеатым кутарлы. Янгы жанр обкырдис, манам че. Сахнада тұрыш бой че. Сізге яққан бұлса, мен бағат құрсам мәсті. Я, ман кәпірам. Ой, ой, ой. Дұршат, леген, расты, башыда 10 секунд ішіде бұл қошыны бір 30 секунд максимум ештіп тоқтатсам керек деп ойлағанды, расты. Башыламағанды. Hazır toxtatsam kerak, boy qo'lni ko'tarsam ekan deb o'ylab turdim. Lekin chiroyli ham chiroyli original chiqish bo'ldi. Men juda ham xursandman. Gap yo'q, rahmat. Mana shu sahna sizga joiz bu. Siz bitta chiqasiz, ashlama chiqib kelmas. Uh, qilsiz bo'ldi. Ashlama chiqib kelmas. Lekin siz mening favoritimsiz. 5 ey, 10 baho sizga. Malades. تعال عش أجمل أيام توقيت في أرسلان قرش شخنة 23 يوش خوش كيف سيز أرسلان بيك نجي عرب چه؟ نجي؟ نجيون علش يخشكورا يخشكورا سيز يند قرين بيتكي كيجان آده اوزونا يوتوق tarafını ko'rsatadi, to'g'ri? Ya'ni siz mana shu janrda, shu tarafdan kuchliman. Ya'ni meniki mana asosiy yo'nalishim shu demoqchisiz. Agar tushunishim bo'yicha. To'g'ri? Qayerda o'qiysiz yoki bitirgansiz? Uspenskiyda o'qiganman, konservatoriyani bitirganman. Bitirgansiz-a? Men sizni tushundim. İcra yaxşı, yomon emas. Lekin kamchiliklari ham bor. Kamchiliklari texnikada, o'sha qat'iyatlik ovozda barqarorlik yetishmayapti. Ya'ni pastanovkada ozgina o'sha ikki muammolar bor. O'sha ikkilanishlarni olib kelyapti. Muammolar bor, lekin yomon emas. Rahmat. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz hamkori UzTelecom milliy operatori. Ijro etishda qiynalmadingizmi? Endi baribir ozgincha qiyinchilik bo'ladi. Baribir boshqa millat, boshqa ularni qonida bor. Bizga endi jinda yangilik bo'lgani uchun ozgina qiyinchilik bo'ldi. Oh,
Andijon viloyatidan Abdurashid Oxsindixon, 22 yoshdaman. O'zbekiston davlat konservatoriyasi 2-bosqich talabasiman. Ovozingiz juda ham chiroyli, italyan vokalistlaridan qolishmaydi. Sizga faqatgina omad tilayman. Mana shu konkursda bizni janrlardan ham qatnashayotganidan juda ham xursandman. Rahmat. Rahmat. Taassurotlaringiz? Taassurotlarim juda ham a'lo. Ustozimiz Jenisbek Piyozov meni albatta yaxshi baholadi. Bundan men xursandman. Sudan ko'tardim ko'za, ko'zada oltin g'o'za. Sudan ko'tardim ko'za, ko'zada oltin g'o'za. Ko'zay g'o'za qo'limda, yalala bobo yalla. Ko'zay g'o'za qo'limda, yalala bobo yalla. Sotuvchilardan dazmol, to'quvchilardan gazmol. Sotuvchilardan dazmol, to'quvchilardan gazmol. Dazmolu gazmolar, chayu parchayu zanjiri, anjiri shinniyu chinniyu. Ko'zay g'o'za qo'limda, yalala bobo yalla. Dazmolu gazmolar, chayu parchayu zanjiri, anjiri shinniyu chinniyu. Ko'zay g'o'za qo'limda, yalala bobo yalla. Cho'ponlardan ayron, gulzorlardan rayhon. Cho'ponlardan ayron, gulzorlardan rayhon. Ayronu rayhonu dazmolu gazmolar, chayu parchayu zanjiri, anjiri shinniyu chinniyu. Ko'zay g'o'za qo'limda, yalala bobo yalla. Ayronu rayhonu dazmolu gazmolar, chayu parchayu zanjiri, anjiri shinniyu chinniyu. Ko'zay g'o'za qo'limda, yalala bobo yalla. Tog'ajon tomga qarang, tomingizdan suv oqiyob. Yangajon xamir qorib, tandiriga olov yoqyapti. Olov yoqyapti. Olov yoqyapti. Dardin bilib olaman, ko'rgan sovchi niqobi yopdi. Men turib hamsoyangiz qizini boyga sotyapti. Boyga sotyapti. Boyga sotyapti. Sha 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 ho jamolim, ja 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 jamol olubri. La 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 bi sharobi, suz suz zulol olubri. Sha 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 ho jamolim, ja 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 jamol olubri. La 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 bi sharobi, suz suz zulol olub. Açılı kızım Selman'ım Duraysel. Güzel kızdı güzel hanım Duraysel. Başlı kızım Selman'ım Duraysel. Güzel kızdı güzel hanım Duraysel. Ay sen zarif kızı zarif tel kimi. O kalbime ahır benim sel kimi. Yoktu güzel bacıda bu ay sel kimi. Karanfilim Duray hanım Duraysel. Açılı kızdım Selman'ım Duraysel. Güzel kızdı güzel hanım Duraysel. Bravo. Neçə yaşsız? Okecan. 20. 20 yaş. Вот у меня есть продюсерский центр. Я тебе предлагаю со мной работать. Я қайран болдым, немеге мұнысы микрофонын алып алды деп. Мен шу бала білен ішілігім кеп атты. Бұл біріншіден. Икіншіден. Бұл қазір сіз қаттан алғансыз бұл сэмпулланы. Бұл бақшы көт, ора ма? Suat Şerif üstazımızı Yalala Baba adına yaşlıydı, eşit bir ediyen koçumuz var idi. Hı hı. Şuna... Hazır fakat bir taşları etmediyiz siz. Hazır siz üçte dört taşları ettiniz, doğru mu? Ravşan Namazov üstazımız. Ravşan Ekem mi ki? Yani kim mi? Oldu Baku, bu Azerbaycanlı koçumuz. Siz o ziz hazır şuna kadar üçte dört taşlarını papuriye kılıp çıkarız. Şuna kadar. Maladiyet. Bir tane arsana... Şu narsani unutmaslik kerak. Hozir bu yigit juda katta ish qildi. Bu hozir bu papuri juda ham chiroyli chiqdi avvalambor, lekin hozir bu o'sha folklor etnosi yangicha talqinni olib chiqdi, yana tiriltirdi bu bola. Bu narsani juda ham hisobga olish kerak. Juda ham zo'r nomer. Qo'shiqlarni ketma-ketligi, bog'lanishi juda ham chiroyli tanlangan. Yana qolaversa ritmi juda yaxshi his qilar ekansiz. Bu o'zimas. Gitara chalib, u temp his qilish zo'r. Malajets. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat.
Kaçıp hayır var da sensizlikte ne var anlamadım. Donuyorum susuyorum ne olacak? Bakalım bakalım bakalım. Sabırımdan isyan etmedim, seni kimselere söylemedim. Donuyorum yanıyorum ne haldeyin? Anlamadım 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 anlamadım. Hay yar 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 iman kilgin yar oynaylik. Sus hatun süzme hatun kolan kese maydan hatun. Sus hatun süzme hatun kolan kese maydan hatun. Hay yar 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 iman kilgin yar oynaylik. Hay yar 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 iman kilgin yar oynaylik. Her şey dibi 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 dibi. Her şey dibi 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 dibi. Her şey dibi, her şey dibi. Her şey dibi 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 dibi. Her şey dibi hayırım. Qoyil, taassurotlar iş. Taassurotlar boshida chiqqanimizda folklor qo'shiqlarimizni zamonaviylashtirib ijro qildik. Bu menimcha jurilarga yoqdi. Mana Munisa Rizayeva o'zini ofisiga taklif qildi. Nima deydi, bir ijodkor sifatida chaqirib shunaqa bir ijod qilamiz. Kontrakt, kontrakt. Olmachi, olmachi, anor qurboning bo'lay, anor qurboning bo'lay. Hay yor yor yoriman. Desama? Shu paytda qarsagilar bo'lish kerak edi. Assalomu alaykum. Toshkent shahridan Hojiakbar Ruzmetov. Yoshim 21 yoshda. Familiyangiz tanish. Alisher Ruzmetov farzandisiz, adashmasam. Xuddi shunday. Juda ham kreativniy nomer. Ajoyib. Smishcheniye ajoyib popuri qilingan. Hozirgi kunga sound ham hozirgi kunga mos. Menga yoqdi. Endi bir ikkita kamchiliklari bor, uni aytmaymiz, mayli. Endi men bir narsadan qo'rqayapman. Shu ikkinchi guruh juda kuchli chiqib qolyapti-yu, endi nima qilamiz? Hozir to'plashibdi-da ikkinchi guruhga. A birinchi guruh bilan aralashtirib olsa bo'lmasmi-da, sekin-sekin. Sizga omad tilaymiz. Faqatgina to'xtamasdan, o'zi repertuaringizda nechta qo'shiq bor? 174 ta. 174 ta. Endi men Alisher deyapti, endi uni tanimayman, shuning uchun sizga omad tilaymiz, rahmat. Sağ bo'ling. Instagramda ko'rib qoldim sizni. Ko'p videolarni ko'rdim, eshitdim, har xil yo'nalishlarda etar ekansiz. Juda ham yoqdiz, lekin so'radim bir ikkita ishchilarimdan, bola tanislam bu bolani topish kerak bu bolani desam, Alisher aka Ruzmetov o'g'li deydi. Undan keyin Alisher akamga yozdim. Alisher aka, dedim, bu sizni o'g'lingizmi? Desam, menga bering shu bolani dedim. Menga filmlarga shunaqa narsalar. Deb o'tgan, salomat bo'ling, rahmat. Rahmat Munisa aka. Yaxshi ko'raman sizni. Chog'da o'yga tolar mushlar, quyosh botgan tarafga qarab qolar mushlar, gullar oqshom chog'da o'yga tolar mushlar, quyosh botgan tarafga qarab qolar mushlar. Kamlar juda ham iliq fikrlarni bildirishdi. Menga nisbatan kattakon rahmat. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim. Lekin qanotlan qandaydir
Az yine. He, az yine. Tamange yüzlenir, soyun barçası subhidem. Sal imanıp nazlanır, kuyaş nüktermiş. Şark tamange yüzlenir, atır günüm, atır günüm, atır günüm sevgilim. Rahmat, adır... rahmat. Jahongir Sobolin. Chiroyli ovoz bor, lekin ozgina baxtliroq. Keyingi konkurslarimizda kutamiz. Ham bo'ladi. Rahmat, sog' bo'ling. Jahongir, Jenisbek Biyazovdan tashqari sizning ovozingiz yana kimga yoqadi? Birinchi o'rinda onamga, oila a'zolarimga yoqadi, vujonlarga yoqadi. Uyda doim menga etallab, seni katta san'atkor bo'lishingni men kutaman. Xudo xolasa, albatta bo'lasan deydilar. Men shunchuna to'xtamayman. Bu tanlovga o'tmaganim, bu to'xtashim kerak degan emas. Xudo xolasa, Jenisbek Biyazov aytganlaridek, keyingilarda albatta ko'rishamiz degan umiddaman. Never on the ground, I got no roots, but my home was never on the ground. I got no roots, I got no. I like standing still, but I just wish you plan. Ask me where I come from, I say a different land. But I've got memories and I travel like gypsies in the night. Build a home and wait for someone to tear it down. Some pack it up in boxes, it fools the next door running. Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And a thousand times I feel this road, thousand times. I've got no roots, but my home was never Rahmat. On the ground. Rahmat. I got no roots. Bilaman, apparatura sal anaqaroq bo'lyapti, lekin tanasizni tushmayotgandek bo'lyapsiz-da mening quloqimga. Shuning uchun keyingi konkurslarda ko'rikdamlarda sizni kutamiz. Bugun lekin repertuar unchalik yaxshi tushmadi sizga. Rahmat. Rahmat. Bu oqshom Chala don gacha Yesenli baro ikme Bulbula Sayra yan bu bağda Don geçe Yengrasın kulgümü Aşıklar Gülçte Yorge canon ige
Qosimov Murabbos, Namangan viloyatidanman. San'at va madaniyat instituti 2-chi kurs talabasiman. Uzramada o'qiyman. Yoshim 21 da. Murabbos, juda ham xursandmiz. O'zi bu qo'shiq kimning qo'shig'i? Hayajonlanib Ziyod Ishonxo'jayev qo'shiqlari hayajonlanib o'zi to'g'risi uje bilardim shu savolni berishingizni. Uje tayyorgarlik ko'rib chiqqandim, to'g'risi hozir hayajonlanib. Bu ertalab tayyorlagandik-ku, men shu savolni beraman dedim. Sen Ziyod Ishonxo'jayev deb aytasan dedim. Ham boshlagan bura, shpavaga bir qo'ydim u ertalab. To'g'ri, Ziyod akani qo'shig'i, Ziyod aka bilan biz juda ham ko'p yaqin ishlaganmiz. Orkestrlarda ham, boshqasida ham. Qo'shiq spokoyniy, chiroyli qilib aytardi. Bugun hozir siz menga qarab, meni janrimga o'tdingiz, keyin Munisaga qarab, Munisaning janriga, keyin nariga tomonga qarasangiz, sahar guruhlari ko'rinib ketdimi ko'zingizga? Xullas, 3-4 ta janr bugun biz eshitdik. Estradni yo'nalishda ijro qilaman. Endi yevropeyskiy shunaqa, endi iloji boricha bilardim, yevropeyskiy ko'p olib kelishini, o'shaning uchun shu qo'shiq yuragim jiz aytadi, olib keldim shuni. Bizga juda ham yoqdi, menga juda ham yoqdi. Sizga omad tilaymiz. Sizdan o'tib ketadigani bo'lmasa, xudo xolasa sizni ham mana shu ko'rik-tanlovda kutamiz. Rahmat kattakon. Rahmat. Orasdan sen chiroyli yor iforlari shirindil. Mirolim Nuraliyev, Sirdaryo viloyati. Musiqiy nimangiz bormi? Obrazovaniyangiz? Konservatoriyani bitirgan. Bitirgansiz. Nechinchi yil bitirgansiz? 2017-yil. 2017. Keyin to'y to'ylar, fonogramma, bar plus. Yo'q, ancha malaka chiqib qolgan. Endi men o'zim moqlamoqchi emasman. Menda his hayajon juda ham kuchli to'g'ri. Juda kuchli. Specialistingiz maqomda o'qiganmisiz, nimada o'qigansiz estradadan? Glerda maqomda o'qiganman. A, bu yerda konservatoriyada? G'ichida o'qiganman. G'ichida. Kim asari bu? Botir Qodirov. Repertuarlardan. Men eshitmagan ekanman, lekin chiroyli ashula ekan. Ovozingiz ozgina pand berdi. Tonda turmadingiz. Umuman tonda turmadingiz. Endi bir keldingiz, oxir tonikaga keldingiz. O'sha hayajondan bo'lishi mumkin. Lekin bir sahna majbursiz tonda turishga. Qisqacha aytib bersam bo'lami boshqa biror narsa? Yo, bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. Sog' bo'ling. Bağrı taş geldi İşan genin Kanın ge yoldaş geldi Rahmat, rahmat Üstaz et selam, ben yok diyor muyum ben? Üstaz bitti karadılar değil mi? Tuhtattılar, kaptı. Kecan Bizge rahmiyiz kesin, canı ki Canı ki, keyin sefer tergerlik korup gelersiz Xafa bo'lmang bizdan, jon aka. Aybimni aytsiz. Aybingiz. Endi noprofessional siz hali ukajon, hali tayyor emassiz. Xafa bo'lmang, xo'p? Endi aytib boshladim, to'xtatib qo'yishdi.
Nopra kim uzur? Samandar kim to'xtatdi? Ozod opa Nopra vestanal deb to'xtatib qo'yishdi. Mayli endi ular qarorini hurmat qilamiz albatta. Lekin shu joyda bitta Ozod opaga aytib qo'ymoqchiman. Xudo xolasa kelajakda o'sha insonlarning safiga kirsam bir karra Ozod opa sizga shu eslataman. Xudo xolasa bir kulib eslaymiz Xudo xolasa. Men o'sha artistdan yiqilgan bo'laman. Yig'lab yig'lab uyga yo'l olaman. Rahmat sog' bo'ling. Parigeb mubtala minnayleyin Kub zamandır bir parigeb mubtala minnayleyin Şul sebepten rengi röymey Kehreba minnayleyin Yaşlıydı. Sinem, zor asar. Ben şu konsertte, şu asarı işitgenimde, şunu aytaman diyenimde köpçülük. Mamurcan eken aşlısı bulası. Bir taraf aytsam mayli. Ha. Ben o zaman aşlıge, sizi konsertinizde aytganizden korup. Kordum. Yuhablanıp aytgen. Kordum, yo. Ben kursam buldum şu repertuarı tarlaganizge. Şimdi maksatımızam ki yaşlar organsın. Çünkü bu aşlanı ustozlar eşitken. Lekin köpçülük yaşlar bilmeydi. Maksatımızam konsertte op çıkamız ki yaşlar eşitsin. Şunu organsın maksat. Hazır kılıp sizge aytı verdim ki. Tarlaganiz yakşı. Şimdi bu aşılı mürakkab aşıladı. Şimdi yani en puhta organışız kere. Sağ ol bana. Bu diganı buldu, tamam buldun diganamaz. Dalışı, halı oho, halı cüde, iş köp. İş köp, belki mi otup gidersin? Ya oğazları yakşı, oğazları yakşı hayacan buldu da, hayacan bu ketif kabin tanım. Ben bu kızı tanıyım, ben bu kız bilen bir gerekti biz göz konsertle de cüdeyim köp iştirak etkimiz bir gerekti. Bu kız cüdeyim istidatlı ve talentli kız. Gelip de şans vereyim bu masa. Elbette. Bitti. Tur katar ne madara ait vereyim bu masa. Tur katar ait vereyim ne madara. Tabip sen elleme benim yarımın. Beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem eksik olursa. Ben de bu ömür ama çalanı getir lele Gitara pul getir Saçlarına yol getir Ay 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 Ben de bu ömür ama çalanı getir lele Gitara pul getir Saçlarına yol getir Yeter Ahmet sağ olun Ruhsat, ruhsat. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz hamkori, Uztelekom milliy operatori. Mana aziz teletomoshabinlar, artist loyihasining ikkinchi ko'rsatuvi o'z yakuniga keldi. Bugun biz birgalikda 25 nafar ishtirokchilarimiz tomonidan tayyorlangan ajoyib qo'shiqlarni eshitdik. Ko'rib turganingizdek oson bo'lmadi, lekin ularning ichida albatta g'oliblikka loyiq qatnashchilar bor. Ular kim? Keyingi ko'rsatuvda albatta birgalikda bilib olamiz. Hozir esa xayr, sog'-salomat bo'ling. Yangi O'zbekiston uchun yangi tariflar. Uztelekom milliy operator.